bizga ham bir muhim narsa bo'lib qoldi odamlar. A? Bismillah. Zonna saytemi qizlar bor, lablari botiks, yurgan yo'llari notekis, telefonlari to'lla sinikirsi bor qizlar, qalaysizlar? Dekan ekan. Ha, bop telefon qilaman. G'ulom yaxshimisan? Chaqchaqsan? Qara, Germaniyan poytaxt qayer edi? Ha, kartadan axtarib ko'r. Kartada yozilganmi? Ha, to'chni kartadan ko'rgan. G'ulom Yosh bo'laman, yozilmagan kartaga chiqaydigan. Qayerga yozilgan? Odam al deysan. Говорила мама, забудь хулигана. Говорила мало, ты не забывала. Заноси лайки, кофе. Paytda qizlar chaplab bo'ya boryapti. Ajrata olmay yigitlar jumperlarni olyapti. Ha brat, fokusni jinsidan bo'ldi. Bizda fokus soppa-sopp bo'ldi. Gap yo'q. Yangisini ko'rsating. Farqi yo'q. Bizda oppo kartalar bor-da, ko'rasi. Xo'p. Tak, ularni prosta qo'yaman-ku. Bizaga bittasini ajrata qilamiz, ko'ring. Xohlagan paytingiz stop deng. Natalar? Stop. Qo'ying. Tak. Mən saat oğlab qoyamız. Qaysi kartaga stop debsiz? 10 qarğa. 10 qarğa. 10 qarğanı olib azgina stolsam. Bilas, naklikada shuna xususiyat bor. Suv paytda yaxshi naklikalanadi. Nima qolsa o'g'i? Suvmasan turib. Voy. Naklikam yo'ling. Yana kraskada shuna xususiyat bor, yaxshi qotmasdan turib shuv olsangiz, anaqa bir balo bo'ladi xullas. Olib aynan turib oradigan bo'lsak, u mashinani. Noqilib urib tashlasak, mashina ko'rinmaydi. Ha, qaldir boshlar. Bu Wi-Fi kanali. Tushunmadim. Uyalmaysizlarmi? Nomaqbul ishlarni qilishga xalq bor joyda, yoshli yuribdimi yo'da? O'rnak bo'lasizlarmi? Ha? Uyalmaysizlarmi? Ha? Payg'ar aka? Oke. Qani Wi-Fi kanalidanmisan? Ha, oke. Urushni bilaman lekin. Urushni menga kerak emas. Ha. Sani ikkita yoshni o'tirganlarga xalaq beradigan sansan-da, ha? Manman, oke, manman. Payg'ar aka? Ish bor-da? Qanaqa ish, oke? Mani yuzimni xiralashtirmang, shu tinniq olib bera olasanmi? Olaymi? Ash operatordan so'raydi. Bo'l, xiralashtirmalaring, bo'l, bo'l. Mana, oke, xiralashtirmalaring. O'tiringmi? O'tiring. Olasiz, turing, olasiz, o'tiring. O'tiraman. Bu gapingiz bormi, oke? Ha, bor. Pushaymonligingizni gapiring. Nimadan pushaymonsiz, oke? Ha, rapi. O'zingcha ham mendan zo'rin topa olmaysiz, nimadirlar deding. Qaragin, chiroyli. Nima qila olasan endi? Ajab bo'pti. Bu kuningdan battar bo'l. Ha. Toba qoldi. Yo'q. Toba qoldi. Qoldirib yo'q. Sizga nima? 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 Yo, sizlarga nima? Menga yoqadi shunaqa yurish. Kim ushlab ketdi-yu? Yes, sağ bol. Ishqib grip mirib bo'lib qolgan bo'lmay gene, o'zingga qara dori-porlaringni ich. Ishqilib grip bo'lgan bo'lgan. Ishqilib shovullagan grip bo'lgan. Agar karam. Dada, seni zoqqasi biton bo'lganda. Dada, telefon eskirib ketdi, yangi olib berasizmi? iPhone. Telefon degan so'zdan boshqasini tushunmadim, o'g'lim. Arqasida olma rasm bor, telefon bor-ku. Bo'pti, hozir borib olib beraman. Bir soatdan keyin. Xullas o'g'lim, qarasam telefonni o'zi arzon ekan, kompaniya asos olib qo'y oldim 1.5 milliard dollarga. Nima qilsan, qilaverasan, bo'pti. Su tong jie dao bu a.
Sensiz. Melody? No, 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 no,